O'zbekiston Kubogi bugun nimchorak final uchrashuvlariga start beriladi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar har doimgidek Euroozbu futbol kanalidasiz. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Biz esa yangiliklarni boshladik. Bugun O'zbekiston Kubogi 1/8 final o'yinlariga start beriladi. Kun doirasida bitta bahs bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. 19:00 da boshlanadigan Bunyodkor Lokomotiv o'yini nimchorak final bellashuvlarining birinchisi bo'ladi. Ushbu uchrashuv Olmaliqda AGMK o'yingohida bo'lib o'tadi. Marhamat, quyida nimchorak finalning boshqa juftliklari bilan tanishib chiqing. 22 avgust Andijon Turon 16:30 da, 23 avgust Paxtakor Shurtan 19:00 da, Surxon Nasaf 19:00 da, Olimpik Nabahor 19:00 da, 24 avgust Sug'diyona Mashal 19:00 da, Qizilqum Qo'qon 1912 19:00 da, 25 avgust AGMK Metallurg 19:00 da. Legionerimiz Jaloliddin Masharipovga 3 klubdan taklif bor. Manba xabariga ko'ra Al Nasrga Jaloliddin Masharipovni o'z safiga qo'shib olish uchun Misrning Al Ahli va Birlashgan Arab Amirliklari vakillari Al Jazira va Shabab Al Ahli klublaridan takliflar kelib tushgan. Tahiya Masar nashrining Al Nasr vakilidan olgan ma'lumotlarga ko'ra, Al Ahli klubi Masharipovga 1,5 million yevrolik taklif, Birlashgan Arab Amirliklarining Al Jazira klubi esa 1 million 800 million yevrolik, eng yuqori summani esa 2 million yevro Shabab Al Ahli klubi jo'natgan. Aziz do'stlar, nima deb o'ylaysiz? Jaloliddin Masharipov boshqa klubga o'tgani yaxshimi yoki Al Nasrga qolganimi? Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Rubin Rahmonaliyevni ushbu yozda yo'q o'z tarkibida ko'rmoqchi. Ma'lumotlarga ko'ra, Bunyodkor yarim himoyachi Umarali Rahmonaliyev yaqin orada Rossiya chempionatiga yo'l olishi mumkin. Qozon klubi yaqinda Rahmonaliyev transferini ijobiy hal qilgandi va Xavbek Coca-Cola Superligasi joriy mavsumi yakuniga yetgach, qishda Rubin safiga qo'shilishi lozim edi. Biroq Rubin 19 yoshli futbolchini yozgi transfer oynasining o'zida yo'q qo'lga kiritmoqchi. Ayni paytda klublar tovon puli borasida muzokara olib borishmoqda. Bizga ma'lum bo'lishicha Rubin Bunyodkorga taklif bilan chiqqan. Agar tomonlar kelisha olmasa, yarim himoyachi Rossiyaga qishda tekinga ketadi. Nabahor stadionining nomi o'zgarishi mumkin. O'zbekiston Superligasi chempionligi uchun kurashayotgan Nabahor klubiga oid ma'lumot tarqaldi. Unga ko'ra, namanganliklar o'z uyi bellashuvlarini o'tkazadigan markaziy stadion nomi o'zgarishi mumkin. Asli o'zbekistonlik bo'lgan tadbirkor Alisher Usmonov o'yingoh nomini Burxon Arenaga o'zgartirish uchun jamoaga katta mablag' berishi kutilmoqda. Voqealar rivojini kanalimiz orqali kuzatib boring.